Assalomu alaykum Bag'dodish obunachilari, xudo xolasa mana pishgan g'ash ishlab chiqaradigan zavodimizda pishgan g'ashlarimiz yuklanish jarayonlariga ketyapti. Sifatlari a'lo darajada. Atlasnoy hozirgi kunda esa sarig'idan bo'lib chiqyapti ishlarimiz. Narxlari zavodning o'zida 750 so'm qo'yganmiz. Vodiy bo'ylab yetkazib berish xizmatlari ham bor. Tarafda esa mana yomg'oqlar obязательно ajratiladi. Klientlarga yomg'oq qo'shilmaydi. Bu tarafda esa mana 3 mingtalik mashinalarimiz zakazga chiqib ketishyapti. O'sha turishibdi. Qishlarimizni razmerlariga kelsak, 25, 12, 6 razmerda standart deyiladi. Vodiyni standart ishlaridan, kichkina mayda ishlaridan. Vodiy bo'ylab narxlarini kelishilgan holda mendan norozi qilmasdan yetkazib beryapmiz. Bu yerda esa mana ummonimizni tepasidan ko'rinish jarayonlari. Ishlarimiz mana yonib tayyor bo'layotgan holatlaridan lava holatida bo'ladi. 900 ming gradusda pishib, sho'rlari ham ketib, sifatlari a'lo darajada bo'lib chiqishda davom etaveradi. Kimga shunday sifatli va chidamli ishlarimizdan kerak bo'lsa, vodiy bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqamiz. Nomerlar pastda qoldiramiz. Ko'p payt telefonlar yonib bo'ladi.